Avvalan hammaga assalomu alaykum youtube kanalimizga a'zo bo'lib qo'ying va galochka tugmasini bosib qo'ying biz video chiqarganda sizlarga boramiz bizni yuzta obunachi ekan. shundan 10 tasigina kanalga a'zo bo'lgan ular ham kanalga a'zo bo'lib qo'ysa nur ustiga allo nur bo'lardi men video olishni boshladim layk like bosib qo'ying agar yoqmasa qaytarib olishingiz mumkin men bugun sizlarga ket gardeni taklif qilaman men sizlarga Faucet fasep ochishni o'rgatgandim o'sha Faucet fasetpga tashlab beradi bu Juda ham ideal zo'r bo'ldi. zo'r programma kets garden deb yozsanglar o'zi chiqib keladi mana mana shu поиsk hoytiga ket garden deb yozsanglar shuni o'zi kifoya va уstanovka qilasizlar mana endi biz kets garden programmasiga tashrif buyuramiz mana kets gardenga kirishda facebook so'raydi va kod kodni so'raydi men sizlarga link qoldiraman o'shanda meni referalim bo'lasizlar men sizlarga opisaniyada yoki telegram kanalda bu linkni qoldiraman keyin bemalol meni rinkim orqali kirib olishinglar mumkin mana group bo'limidan referalni сsiлка olasizlar mana mana shu meni refеральный ssiлкаm nol to'qqiz a l e besh q k mana shuni yozsanglar meni referalim bo'lasizlar meni olti dona do'stim bor ekan olti kishini chaqirganman mana bular o'ttiz biru o'ttiz yigirma oltiyu yigirma besh yigirma mana shu meniki qolgani mana qo... ular ham rivojlanib asta sekin ishlashyapti bu saytni nimasi zo'r bilasizlarmi shunday kirganinglarda mana shu yerda valet valet bo'limida akkauntiglarni ulaysizlar ya'ni gmailga сообщения keladi tasdiqlash sообщенияsi mana shu gmailga сообщения keladi tasdiqlash сообщенияsi shuni tasdiqlaysizlar va to'qqiz dogikoin olasizlar bu degani bu degani o'n rubl bittada ming so'm ming so'mmi mi? ikki mingmi shunaqa bo'lyapti bittada shunday kirganinglarga o'n olasizlar shunday qilib olasizlar mana menda yetti dollar bo'ldi o'n dollar минимальный pul yechib olish mana mana shu yerdan tillarni o'zgartirasizlar mana shunday qilib ishlaysizlar va bo'limiga otamiz mana tashab berganlarini ko'rsatamiz istoriya история bosaman историяni ustiga bosaman shunday qilib pul ishlasanglar bo'ladi bu saytda qanday pul ishlaymiz degan savol bor mana mana shu yerda mushukcha mana va mana shu mushukchani ustiga bitta bossanglar mana mana shu mushukchani ustiga bossanglar har kuni klamni olasizlar keyin mana bu yerda o'zi yashil mana shu klam chiqib qoladi mana mana shuni bossanglar mana shuncha pul beradi mana mana shuncha pul beradi keyin bu pulga sizlar mushuk sotib olasizlar video ko'rib pul ishlash kerak ekan mana bu mana buni ustiga bosamiz va har yarim soatda beradi keyin mana buni ham ustiga bosamiz mana bunda o'yin o'ynab pul yutishimiz mumkin mana va uni ustiga bosamiz bosamizbosaz va to'rt marta yana shunday qilishimiz mumkin keyin mana buni ustiga bosamiz o'yinni ustiga shu yerda o'yin o'ynab ham pul yig'ishimiz mumkin m n mushuklarni bir biriga yopishtirib katta katta qilib lusbo'ladi mana bu magazin bo'limidan mana magazin bo'limi mana shu yerda ana shui yerdan mushuk sotib olamiz mana shu meni min, mushuklarimi yigirma bir yoshda ekan eng kattasi mana shu yerdan mushuk sotib oloiz mana bu katalogi eng zo'r beradiganlari mana shu yerdan mushuk sotib olib pul ishlaymiz mana u mana shuni ham ustiga bosamiz bitta yana bitta mana yigirma yigirma bir birga endi yigirma bir kerak bizga yigirma ho yigirma birga pulim yetmaydi adashmasam pulim yetmas ekan bir yuz bir ming besh yuz yigirma b ekan yi. mana shunday qilib bu programmada pul shunday shunday qilib pul ishlaymiz agar bu mana shu joylar to'lib ketsa mana shu joylar to'lib ketsa mana mana shu hammasi to'lib ketsa bitta mushuk olamizda ket house degan joyda shunday topshirib yuboramiz va ket housega bemalol kirib xohlagan paytimizda chiqazib olishimiz mumkin shunday qilib pul ishlaymiz biz programmada bu programma juda ham zo'r men sizlarga bir tavsiya qilaman programma nomi yana bir bor qaytaraman kets garden play marketdan bemalol topa olamiz kets garden deb yozsak kifoya bu programma internet orqali ishlaydi ham aytib qo'yay keyingi videolarda yana foydali programmalar foydali saytlar yoki si foydali botlar chiqarishga harakat qilaman hammaga rahmat youtube kanalimizga a'zo bo'lib qo'ying keyingi videolarda ko'rishguncha